Bismillahirrahmanirrahim. Selasi mazidning birinchi bobi af'ala yuf'ilu bobidir. Af'ala yuf'ilu bobining masdari if'alan yoki fa'alatan ikkala vazndan bittasida keladi. Endi iste'molda af'ala bobi deb ishlatiladi yoki if'ol bobi deb ishlatiladi. Ko'p eshitganmiz if'ol bobidan deyiladi. Bu yerda af'ala yuf'iluda mutakallimni mufradida ikkita hamza kelib qolgan. U af ilu. U af ilu. Aslida af'ala yuf'ilu deganda u af ilu bo'lib ikkita hamza ketma-ket kelgan. Shuni arablar tomonidan talaffuzi qiyin bo'lganligi uchun bitta hamza tushirib yuborilganda uf elu qilingan va boshqa sig'alarida ham xuddi shunday tushirib yuborilgan. Faqatgina moziyda doimiy qolgan. Doimiy hamza turadi. Bu qat'iy hamza deyiladi. Hamza ikki xil bo'ladi. Hamzai vasli va hamzai qat'iy. Hamzai vasli o'rtada kelganda talaffuz qilinmaydigan hamzaga aytiladi. Masalan, inkasara sindirda bo'lsa, oldidan vav kelsa, van kasara bo'lib qoladi. Chunki mana bu yerdagi hamza hamzai vasliya hisoblanadi. Shuning uchun qo'shib yuboriladi. Endi mana bu bob qolipiga tushgan fe'l qat'iy hisoblanadi. Masalan, hazar rajul rajulu ayqazani ayqazani. Ayqaza fe'li mozi fe'li af'ala vaznida turibdi. Bu buni oldindagi ismga qo'shib o'qishimiz mumkin emas. Chunki bu qat'iy o'qiladi. Bu kishi meni uyg'otdi degani. Shunda ayqazani, demak af'ala vazniga tushgan, shu qolipda kelgan barcha fe'llarni hamzasi hamzai qat'iya hisoblanadi. Tushunali? Bismillahirrohmanirrohim. Sulosiy mazidning birinchi bobi af'ala yuf'ilu bobini xususiyatlarini o'rganamiz. Fe'llar bir necha maqsadlarda if'ol bobiga ko'chiriladi. If'ol bobi degani bu af'ala yuf'ilu if'alan bobi nazarda tutilyapti. Lozim fe'lni mutaaddiga aylantirish uchun, o'timsiz fe'lni o'timliga aylantirish uchun. Zahaba ketdi degan fe'lni o'tuvdik biza. Shuni oldiga hamzai qat'iya qo'ysangiz, azhaba bo'lsa, ketqazdi bo'ladi. Endi zahaba zaydun, zayd ketdi. Gap tugallangan ma'noni berdi. Bu lozim fe'l edi, maf'ul kerak emas. Endi azhaba, azhaba zaydun amron. Zayd amrni ketkazdi, ketkazib yubordi deganda azhaba fe'l, zaydun fa'il, amron maf'ul bih.
maf'ul bihga o'tib ketsa utimli fe'l deyiladi. Nima uchun utimli deyiladi? Maf'ulga o'tsa utimli bo'ladi. Tushunarlimi? İkinci xususiyati bitta maf'ulga utimli bo'lgan fe'l bu bobga ko'chirilganida ikki maf'ulli fe'lga aylanadi. Endi ba'zi bir fe'llar bor edi, bitta maf'ulli edi. Agar if'ol bobiga ko'chirilsa, ikkita maf'ulliga aylanadi. Masalan, labisa faridun qamisan. Farid ko'ylak kiydi. Gap tugallangan ma'noni bildirdi. Endi albasa faridan qamisan bo'lsa, Faridga ko'ylakni kiydirdi. Kimdir? Failni ham qo'yish kerak ekan. Masalan, albasa Zaydun faridan qamisan bo'lish kerak edi. Endi kiydirdi Faridga ko'ylakni. Birinchi maf'ul, ikkinchi maf'ul. Albasani oldiga hamza olib kelindi. Uchinchi xususiyati ikki maf'ulga o'timli bo'lgan fe'lni bu bobga ko'chirilganida uch maf'ulli fe'lga aylanadi. Masalan, alima sa'dan aliman. Sa'dni olim deb bildi. Yoki bo'lmasam, tarkibga oson bo'lish uchun fa'il qo'yaylik. Alimtu sa'dan aliman. Bildim sa'dni olimligini. Alim fil tu fa'il sa'dan birinchi maf'ul, aliman ikkinchi maf'ul. Endi alimani oldiga hamzai qat'iya qo'yib uni bu bobga ko'chiramiz. A'lama faridan sa'dan aliman. Faridga sa'dni olim deb tushuntirdi. Yoki fa'il qo'yaylik osonroq bo'lishi uchun a'lamtu faridan sa'dan aliman. Bildirdim Faridga Sa'dni olimligini. Ya'ni tushuntirib qo'ydim, bildirib qo'ydim degan ma'noda. Demak, a'lam fe'l tu fa'il Faridan birinchi maf'ul, Sa'dan ikkinchi maf'ul, aliman uchinchi maf'ul. To'rtinchi xususiyati biror joyni ko'zlash yoki biror shaharga borishni qasd qilish ma'nosini bildiradi. Masalan, Misr degan davlat bor edi. Endi af'ala qolibiga qo'yib amsaro desa, Misr tarafga jo'nadi. Yoki amsor tu desa, Misr tarafga jo'nadim bo'ladi. Go'yoki Misrni qasd qildim degandek. Sharti shuki, uch harfli bo'lsin, o'shanda hamzai qat'iyani qo'yamiz. Hamma shaharlarni bu qolibga qo'yib bo'lmaydi. Jiddani oliga hamza qo'ysangiz, "Buvingmi?" degan bu istifhomiya paydo bo'lib qoladi. Jidda arab tilida jadda ishlatiladi, bu jon degani, havo onamizdan olingan shu "Buvingmi?" degan eshituvchi kishi tushunmaydi. Beshinchi xususiyati ish harakatdan tushunilgan sifatga fa'ilni ega bo'lganini anglatadi. Masalan, at falat fatimatu. Fatima bolali bo'ldi, farzandli bo'ldi deganda fe'l fa'il bo'lyapti. Lekin at falatda bolali bo'ldi degan ma'noni fa'ilga ega bo'lishi bu Fatimaga tegishli. Fatima bolali bo'ldi qilib qo'yadi. Yoki alhama zaydun. Lahm go'shtni oldiga hamzai qat'iyani qo'yyapmiz. Birdan zayd semirib ketyapti. Zayd semirdi, go'shtli bo'ldi, go'shtdor bo'ldi degan ma'no kelib chiqyapti. Fa'il fe'lga ega bo'lib qolyapti. Semirayotgan odam Zayd, bolali bo'layotgan Fatima.
Şu fiildagi sifatga fail ega bo'l egalik qilyapti-da. Go'shtli bo'ldi desa, go'shtdor bo'ldi. Kim? Zayd. 6-chi maf'ulni biror sifat yoki holatda ekanligini bildiradi. Masalan, abxaltu Mahmudan. Mahmudni baxil deb bildim. Deganda endi baxillik maf'ulga o'tib ketadi. Abxal fe'l tu fa'il Mahmudan maf'ul bi, lekin baxillik menga tegishli emas. Bu Mahmudga tegishli. Ya'ni maf'ulni sifatini aytib beryapman. Abxaltu baxil deb bildim. Baxilligini bilib qoldim degani. Yoki ahmadtu kariman, karimni maqtovga munosib deb topdim desa, maqtalayotgan men emas, balki karim maf'ul. Karim maqtovga sazovor ekanligi bilinadi. Ba'zi sig'alarda aksincha mutaaddini lozim qilish uchun keladi. Masalan, kabba bo'lsa, yustuban qildi. Fa akabba bu mutovaasi. Mutovaani o'rgangan edik, fe'lni natijasi. U yustuban bo'ldi. Kabbani oldiga faqat hamzai qat'iyya qo'yib fa akabba qilyapmiz. Shunda lozim fe'lga aylanib qoladi. Yustuban bo'ldi. Arada ko'rsatdi, fa arada. Demak, arada bo'lsa u ko'rindi. Fani kelishi bu aradaga mutovaa qoldi, natija bo'lib kelyapti. Ikkalasini bitta gap qilasiz-da. Arada fa arada qilib ko'rsatdi desa, ko'rindimi yo'qmi? U ko'rindi. Fasha'a taratdi. Fa afsha'a u taraldi. U natijasida. 8-chi vaqt kirishini ifodalash uchun keladi. Asbaha tong otdi. Af'ala vazniga tushyapti. Amsa kech kirdi. Demak, xuddi mana shu qolibdagi boshqalari ham. Adha choshgoh payti bo'ldi. 9-chisi ish harakat vaqti yetganligini bildirish uchun keladi. Masalan, ahsada zar'u bo'lsa, hosilni yig'ish vaqti keldi. Ajzama nakhlu bo'lsa, xurmoni kesish payti keldi deb vaqt yetganini bildiradi. Hamzai qat'iyya kirishi bilan. 10-chisi ish harakat ko'p ekanini bildirish uchun keladi. Asmara safar jalu biha ko'p hosil berdi. Asmara bo'lishi bilan hosili ko'pligi bilinadi. 11-chi ish harakatni yo'qqa chiqarish uchun keladi. Ajamtul kitaba kitobni ajamligini, mavhumligini, noma'lumligini ketkazdim degani. Ish harakatni yo'qqa chiqarish uchun keladi degani bu yerda fe'ldagi ish harakat yo'q bo'ladi. Ajamtu bo'lsa, ajamligini ketkazdim. Bo'lmagan edi, lekin bu yerda mavhum ma'nosida kelyapti. Tushunarli qilib qo'ydim degan. Bir kitob tushunarsiz yozilgan ekan, shuni boshqatdan yozib tushunarli qilib qo'yibdi. Shunda ajamtu deb ishlatiladi. 12-chi xususiyati ma'noda ko'plikni bildirib keladi. Ashg'altu zaydan desa, zaydni ko'p shug'ullantirdim degan ma'noni beradi. Ashg'altu bu bobga kelishi ko'p shug'ullantirganini bildiradi zaydni. Yana ko'pchilik so'raydigan savol, buni qanday ajratib olsak bo'ladi, qanaqa keladi? Eng to'g'ri javob bu ko'p o'qish, ko'p o'rganish bilan o'rganiladi. O'zi siyaqul kalam deydi. Jumlani tuzilishiga qarab, oldingi gapga qarab, keyingi gap tarjima qilinadi.
bir-biriga mutanosib bo'lish kerak-da. Tog' haqida ta'rif berayotgan bo'lsak, birdan boqqa o'tib, olma, uzum, anorga o'tib ketmaymiz. Biz bog'da emasmiz, tog'damiz, baraka topkorlar. Do'lana haqida gaplashyapmiz. Ravoch haqida gaplashsak bo'ladi. Tog'u tosh deydi-ku, archa haqida gaplashsak bo'ladi. Ana, shu oldiniga qaraymiz. Biz qaysi joyda yuribmiz? Shuning uchun lug'aviy tarjima qilinmaydi. Xato chiqadi albatta. Chunki bitta so'zni bir nechta ma'nolari bor. Qaysi muvofiq keladi, qaysi munosib, mutanosib keladi.